Assalomu alaykum hurmatli abituriyentlar. Charchamay ishlab yuribsizlarmi? Testlar bilan qiynalmasdan, issiqlarda, karantinlarda Xudoim sizlarga kuch-quvvat bersin. Xo'sh, bugun sizlar bilan birgalikda non-finite, ya'ni fe'lni infinitive gerund formalarini o'rganib chiqamiz. Demak, birinchi testga e'tibor qaratamiz hammamiz birgalikda. Birinchi testga qaranglar. The doctor persuaded the patient in in hospital for 3 more days. Bu test juda ham oson test. Persuadedni dumaloq qilib qo'yasizlar. Persuadeddan keyin fe'lni qanaqa formasi keladi desa, fe'lni infinitive formasi keladi. Infinitive degan to qo'yilamiz degani. Persuadeddan keyin har doim to qo'yamiz. Doktor demakki kasal odamni ko'ndiribdi kasalxonada qolishiga 3 kundan ko'pga. Demakki persuadeddan keyin to qo'yadigan bo'lsak, to'g'ri javobimiz D bo'lar ekan. Xo'sh. Ikkinchi testga e'tibor qaratamiz. Tellni dumaloq qilamiz. Telldan keyin har doim to qo'yiladi. To kelgan variant topamiz. A javobda. Xo'sh, demakki, telldan keyin to qo'yamiz dedik. A javobda to yo'q. B javobga e'tibor beringlar. Not to be late bor ekan. To'ni dumaloq qo'yamiz. Xo'sh, C javobda to yo'q. D javobda ham to yo'q. To'g'ri javobimiz shunda B bo'lar ekan. Xo'sh, uchinchi testga e'tibor qaratamiz. We watched the little girl. Watched dumaloq qo'yamiz. Watch verbs of perception ga kiradi. Watch ga o'xshagan fe'llarimiz bor. Observe, look, notice degan fe'llar bor. Bulardan keyin little girlni tagiga chiziqcha chizib qo'yamiz. Odatda verbs of perceptiondan keyin fe'lni yoki ing formasi keladi. Qaraymiz, ing formasi bormi? Yo'q. Mana bu to formasi bilan hech qachon kelmaydi-da bu. Watch fe'llar to bilan kelmaydi. Bu b, s larni o'chirib tashlaymiz. Demakki fe'lni birinchi formasi bilan ham kelar ekan. Okay? Demakki watch bu verbs of perceptiondan keyin fe'lni yoki birinchi formasini qo'yamiz yoki ing formasini qo'yamiz. Birinchi formasi kelib bo'lmish, a javobini qo'ysak to'g'ri javobimiz chiqar ekan. Xo'sh, to'rtinchi test juda ham nozik testlardan bittasi. Ko'pchilik bolalar kitoblarda require ga qarab turib to bilan keladi deydi. Unga e'tirozimiz yo'q, rostdan ham to bilan keladi. Faqat gapni egasiga e'tibor bering. RSQ narsa. Gapni egasi narsa bo'lsa, bu qoida o'zgarib ketadi. Require tagiga chizib, tepasiga need fe'lni yozib qo'ygan. Bu xuddi need fe'liga o'xshaydi. Maktab qilinish kerak. Maktab qilish kerak emas, maktab qilinish kerak. Maktab nima qilinish kerak? Qayta qurilish kerak. Demakki, odatda gapning egasi narsa bo'lsa, need yoki require fe'li keladigan bo'lsa, undan keyin nima qo'yamizsa, undan ikki xil forma qo'yamiz. Yoki to be fe'li uchinchi formasi qo'yamiz, yoki fe'lda ing formasi qo'yiladi. To be degan javob bormi? A javobda yo'q, o'chirib tashlaymiz. D javobda yo'q, o'chirib tashlaymiz. To be C javobda bor. Faqat ing formada kelishi xato bo'lyapti-da, C javobda. To be rebuilt bo'lganda to'g'ri bo'lardi. Bu javobi xato bo'lyapti. Xatosini tushuntirib beraman sizlarga. B javobi rebuilding to'g'ri. Okay. Bir xil shunday holat bo'ladi. Gapni egasi odam bo'lsa ham biz fe'lni ing formasi, ya'ni passiv holatni ishlatishimiz mumkin-da. Misol uchun, employees yoki workers require yoki need kishilarga kerak. Nima kerak? Paying salary, oylik berilish kerak. Chunki ishchilar oylik to'laydi emas, ishchilarga oylik to'lanadi, passiv formada bo'ladi-da. Tushunarlimi? Demakki, umumiy xulosa qilib aytadigan bo'lsak, require need fe'lidan keyin passiv ma'no keladigan bo'lsa, to be fe'li uchinchi formasi yoki ing formasi kelar ekan. 1 2 3. Keyingi testga e'tibor beramiz. Keyingi testimizning raqami 5 bo'lar ekan. 5-testda English is too hard. Too hard ni dumaloq qilib qo'yinglar. Sifat. Odatda sifatlardan keyin biz infinitive qo'yamiz. Infinitive ya'ni to qo'yiladi. To kelgan variant bizda B javobdagi ing bo'lmaydi. C bilan D o'chib ketadi. To'g'ri javobimiz A bo'lar ekan. Keyingi testimizga e'tibor bering. It is necessary. Necessary tegish qo'yamiz. Sifatdan keyin to qo'yamiz. To kelgan variant bizda A javobi ekan. Keyingi testga e'tibor beringlar. They decided. Decide tegish qo'yamiz. Decide o'zidan keyin to ni talab qiladi. To bo'lsa to'g'ri javobimiz nima bo'ladi? C bo'lar ekan. 8-test. The students entered the classroom. Students tegish qo'yinglar. Odamlar sinfga kirib keldi. O'sha sinfga kirib kelgan talabalar deyapti, talabalar. Smiling, kullayotib kirib keldi. Fe'lni harakatni o'zi bajaryapti, studentlar bajaryapti. Endi yana bitta parallel struktura ketyapti. Undan keyin yana xuddi o'xshash harakatni bajaruvchi bo'lib turib, fe'lni ing formasini qo'yamiz. Ya'ni talking bo'lar ekan. E'tiborimizga 9-test. Bobur stopped. Stop fe'li juda ham qiziq fe'l. Stopdan keyin ing kelishi mumkin, C javob kelishi mumkin.
stopdan keyin to kelishi mumkin, b javob kelishi mumkin. Lekin stopdan keyin hech qachon adagi to working yoki dagi to have work kelmaydi. Endi b javobga to'xtalamiz. Stop to work ni ma'nosi ishlash uchun to'xtadi. Ishlash uchun to'xtadi. Bundan ma'no kelib chiqadiki, Bobur ishlashni boshladi degan ma'no kelib chiqadi. Bobur ishni boshladi. Stop to bilan kelsa-da, hamma harakatni to'xtadi, ishni boshlaydi degani. Tushunarli? Ishni boshlaydi, ish boshlanadi degani. C javobdagi stop working bo'lsa, ishlashdan to'xtadi. Ya'ni ish boshlandi emas, ish to'xtadi. Endi gapni mazmuniga e'tibor bering. Hafta oxirida bu ishlash uchun to'xtadimi yo ishdan to'xtadi? Ishlashdan to'xtadi bo'lsa, B javob o'chib ketadi, C javob to'g'ri bo'ladi. Endi mana shu test meslarga sayozligini aytay, sayozligi. Sayozligi shundaki, Bob bir payt hafta oxirida ham ishlashi mumkin-da, student bo'lsa ishlashi mumkin. Yoki bir odamlar bor, hafta oxirida ishlaydi-da. Hafta davomida boshqa ishlar qilib yurib turib, ishlarni tugatadi-da, ishni boshlashi mumkin. Mana shu testning sayozligi shunday. Yana qo'shimcha ma'lumot berilishi kerak-da. Bir xil talabalar bor, hafta oxirida ishlaydi-da. Bobur hafta oxirida balki ishlashi mumkindir. O'qishni to'xtatadi-da, Bobur stopped studies to work at weekends. Okay? Bo'lishi mumkin. Test sayozligini tushuntirib beryapman-da. Bu test tuzgan odamlar boshqatdan o'ylab ko'rsin, bunaqa test tuzishmasin. 10-testga e'tibor beramiz. I used. I'da am bormi, yo'qmi? Yo'q. Agar I'da am yoki I'da was bo'lganda edi, bunda D javobdagi to going bo'lib ketardi. Bu yoqda I used'ni o'zi used'dan to qo'yamiz. Bu degan A javobdagi go o'chib ketadi, B javobdagi going o'chib ketadi, to'g'ri javobdagi C bo'ladi. Used'ni tarjimasi o'zbekchada ardi degani. Gapni mazmuniga e'tibor beringlar. Demakki, kinoteatrga ko'p borardim. When I lived in the city center, shahar markazida yashaganda. Bu kinoteatrga borishi bir marta emas, ko'p marta bo'lgan harakat ishlatiladi. 100 tuni bor-ku, 100 tuni. Present zamoni yo'q, future zamoni yo'q. 100 tu faqat o'sha zamonda qoladi. Okay? 11-test. 11-testda stopni dumaloq qilasizlar. Stopdan keyin men qaysi javobni qo'ya olmayman? O'ylab ko'ringlarchi, 1-2 javob beringlar. B bilan D qo'yib bo'lmaydi. Endi noise stages qo'yinglar. Noise'ni boshlab deydimi yo to'xtat deydimi? To'xtat bo'lsa qaysi birini qo'yamiz? ING'ni qo'yamiz. Agar stop noise qilishni boshla bo'lsa to qo'yamiz. Harakatni boshlab yuborsa A bo'ladi. U noise ishga yoqmaydi, bo'ldi, bas qil deydi, to'xtat deydi, harakatni qilma deydi. Shuning uchun biz C javobdagi ING formasini qo'yamiz. Ya'ni shovqin qilishdan to'xta. 12-testga e'tibor beramiz. Rosa qiziq testlardan bittasi. Remember o'zidan keyin yoki tuni talab qiladi yo ING'ni talab qiladi. Eng noto'g'ri javoblar A bilan D. Endi to'xtalamiz. B javobdagi rememberdan keyin to kelishi endi bajariladigan harakatga ishora qiladi. Endi rememberdan keyin bajariladigan harakatga ishora qiladi. Endi tushunarlimi? Rememberdan keyin bajariladi. Seeing fe'l ing formasi kelishlik esa rememberdan oldin, rememberdan o'tmishda bajarilgan holatga ishora qiladi. Endi e'tibor beringlarda, men aniq deyapti, clearly aniq, точно bilaman deyapti, eslayman deyapti. Uyimiz tashqarisida qizil mashinani endi ko'rishnimi yoki ko'rganliginimi? Ko'rganligini bo'lsa biz ing qo'yamiz. Mana shu yerda clearly degan so'z o'tmishga ishora qilyapti. 13-test ko'pchilik bolalarda sizlarga tanlashni aytay. I am a customer to'dan keyin take fe'lni qidiradi. Take fe'l yo'q bu yerda. Keyin qaysi birini belgilaydi? Noilojlikdan D javobni belgilab qo'yish mumkin. Ikkita to qo'yilgan deb sizlar fikrlashlaringni aytyapman-da. Lekin I'dan keyin M turibdi-ku, M'ni dumaloq qo'yinglar. O'sha M take ni ing ga o'tkazadi. Taking. O'zi be a customer to ing bilan keladi. O'zi to'rtta so'zmi bor edi. Object to bor edi, look forward to bor edi, be used to bor edi, shulardan keyin be a customer to bor edi. Bular ing bilan keladigan. Ko'pchilik bolalar fikrlashmam deydi, to turibdi-ku, men infinitive fe'lni birinchi formasini qo'yaman deydi. Bu yoqdagi to'ni dumaloq qo'yiladi, bu yoqdagi to predlog hisoblanadi. Predlogdan keyin ing qo'yamiz. 1 2 3. 14-test rasosan claimdan keyin to qo'yiladi. To'dan keyin bizda
A javob qolar ekan, boshqasi yo'q. 15 da yaxshilab tushunishimiz kerak ekan. Do you remember? O'tmishdagi holatmi ing qo'yamiz a javob yoki endi bajariladigan holatmi? Ya'ni C bilan D ni bo'lmaydi. Qaranglar, to school for the first time. First ni nima qilamiz? O'tmish deb qo'yasizlar. O'tmishdagi voqea hodisani eslayapti, o'lmas? O'lmas degan isming videoga yozilib qoldi. Endi butun O'zbekiston ko'radi. Xato bo'lmaysan. Seni rasmiy ham qo'yib qo'yaman, shu o'lmas deb. O'tmishdagi voqea hodisani eslaganligi uchun A javob to'g'ri bo'ladi. 16 juda ham oson testlardan bittasi. Let deb muloqot qilasiz. Letdan keyin fe'lni birinchi formasi qo'yiladi. Birinchi formasi kelgan variant A javobi ekan. 17-testga e'tiborlarini qaratyapman. Mike would ratherdan keyin fe'lni birinchi formasi qo'yiladi. Eslab qolamiz. Boshqacha variantlar bu yoqda yo'q ekan. To'g'ri javobimiz B ekan. 18-test. Mike went on. Ko'pchilik bolalar aytadiki, predlogdan keyin ing qo'yamiz, to'g'ri, e'tiroz yo'q. Lekin mana shu went on hozirgi prezentdagi holatda sitora go on bo'ladi. Ikki xil holatda ishlatiladi. Go on to bilan kelishi mumkin. Go on ing bilan kelishi mumkin-da. Men aytmoqchimanki, bu yoqda o'zi bitta javob chiqib turibdi, ha javob. C javob bo'lmaydi. B javob ham bo'lmaydi, D javob bo'lmaydi. Buni ma'nosi Mike gazeta o'qishni davom etdi deyapti. Ana endi went ondan keyin go ondan keyin qachon to qo'yamiz? Qachonki gazeta o'qib tugatib bo'lib turib, jurnalni o'qishga o'tsa. Ya'ni bitta mavzuni tugatib turib, ikkinchi mavzuga o'tsa. Misol uchun bosh vazir chiqdida daraxtlar haqida gapirdi. Daraxtlar mavzusi tugatdi. He deymiz went on talking emas, went on to talk bo'ladi. About water. Daraxtlar tugatib suv haqida gapirdi. Shunda went on talking emas, to talk. Keldik. Xullas 18-testning to'g'ri javobi A bo'ldi. 19 ga. 19 da if I don't succeed. Succeed the predlogini bilishimiz kerak. Succeed the predlog in. Biz buni qayerdan bilamiz? Murphy degan kitobimizda berilgan oxirgi unitlarida siyoh rang Murphyda in degan predlog qo'yadigan bo'lsak, to'g'ri javobimiz albatta C bo'lib turgan ekan. 20-testga e'tiborlar qarataman. A foreign tourist, xorijdan kelgan turist asked me. Mendan so'radi. How deb muloqot qilamiz? Tepasiga so'roq olmoqchi deb yozib qo'yamiz. Odatda so'roq olmoqchilardan keyin fe'lni qanaqa formasida qo'yamiz desa, fe'lni infinitive formasida qo'yamiz. Ya'ni to qo'yamiz. To kelgan variant esa bizda C javob ekan. 21. The children are allowed deb muloqot qiladi. Passiv. Odatda passivdan keyin to qo'yamiz. Faqat har doim ham passivdan keyin to qo'yamiz emas. Hozirgi 21-testimiz to'g'ri javob B bo'ladi. Har doim ham to qo'yamiz emas. Ba'zi bir passivlar bor, istisno holat, ba'zi passivlar bor, ulardagi ing qo'yiladi. Qanaqa fe'llar? Juda ham to'g'ri. Verbs of perception fe'llari. Verbs of perception, ya'ni watch, notice, hear degan fe'llar borda, o'shalar passivdagi ing bo'ladi. Misol uchun, she was seen passivda kelyapti. Doing homework. Ko'ryapsizmi? Doing ingda kelyapti. Ya'ni verbs of perception dagi fe'llar passivda keladi. Verbs of passivda kelsa, fe'l ing ga o'tib ketadi. 22-testga e'tiborni qarataman. Jane asked if mendan so'radi, I could hear two students. Hear deb muloqot qo'yamiz. Verbs of perception. Bundan keyin yoki fe'l birinchi formasi yoki ing formasi qo'yiladi. To'g'ri javobimiz A bo'lar ekan. 23-test. My parents don't mind. Mind deb muloqot qilasizlar. Minddan keyin har doim ing kelar ekan. 24-test. Saodat hopes. Hopes deb muloqot qilasizlar. Hopesdan keyin har doim to keladi. Endi savol paydo bo'lyapti. Siz qayerdan bilasiz, qaysi fe'ldan keyin to qo'yilishini, qaysi biridan fe'ldan keyin ing qo'yilishini? Men sizlarga Telegram kanallaringda tashib berganman-da, qaysi fe'llardan keyin to qo'yiladi, qaysi fe'llardan keyin ing qo'yiladi, qaysi fe'llar deep fe'llar. Qayta tashlab o'raman bo'lmasam. Telegram kanalimiz nomi Elite pastda chiziqcha testis. Kuzatib olinglar so'nggi yangiliklarni. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmanglar. 5 ga. Charchamayapsizlarmi, hurmatli abituriyentlar? Charchasizlarning o'zlaringdan ko'ringlar. Sizlar dushmanlaring charchamayapti. Dushmanlaring qattiq o'qiyapti. O'z bu ikkita fanni o'qishlaring kerak. Shuni ham eplay olmasalaring uyatda borib. Put
you help me? Help ni nima qilib qo'yasizlar? Helpdan keyin fe'lni qanaqa formasi qo'yamiz? Helpdan keyin to qo'yiladi, fe'lni birinchi formasi. To'ni qavshiga olib qo'yishlaring bo'ladi, ya'ni to tushib qolishi ham mumkin. Xullas helpdan keyin to'g'ri javobimiz finish, A javobi to'g'ri bo'lar ekan. Tarjima qilib ketmayapman. Qisqa vaqt ichida yaxshi natija ko'rsatishlaring kerak. 26-test juda ham oson. Heard deb nima qilasizlar? Bu verbs of perception. Verbs of perceptiondan keyin fe'lni birinchi formasi yoki ing formasi qo'yiladi. A javobga e'tibor beringlar. Made ikkinchi formasi bo'lmaydi. B javobda to qo'yilmaydi. C javobga ham to qo'yilmaydi. Birinchi formasi D javob to'g'ri kelar ekan. 27-testga e'tibor qaratamiz. Oh dear. I'm very sorry I forgot. Forgot deb nima qilasizlar? Forgot ham remember fe'liga o'xshaydi. Forgotdan keyin bajarilgan harakatni ifodalasa, forget fe'lidan keyin harakatni ifodalasa to qo'yiladi. O'tmishdagi voqea hodisani unutsa ing qo'yiladi. Xullas bu yerda e'tibor berishlaring, fe'lning ing formasi bormi? Yo'q. B javobda yo'q, C javobda yo'q, D javobda yo'q. A javobda esa to by bor. O'zi bu mana shunaqa testlar borku, bu yil aytdik-ku, oson test tushadi dedik-ku. Buni osonligini sezyapsizlarmi? Naqadar darajada oson tuzilgan. 28-testga e'tibor qaratamiz. That night was terrible. Mana shu gapda kalso'z nima deb o'ylaysizlar? 3 sekund vaqtlaring bor. Bir that degan so'z. Bu zat nimani bildiradi? O'tmishdagi voqea hodisani bildiradi. O'sha kuni, o'sha tuni was ham o'tgan zamonni bildiradi. Dahshatida. To say the least of it. Jane remembers. Remember text qilinglar. Remember o'tmishdagi voqea hodisani eslayaptimi yo endi bo'ladigan voqea hodisani? O'tmishdagi bo'lganligi uchun biz ing qo'yamiz. To'g'ri javobimiz A bo'ladi. Balki bu endi bo'layotgan voqea hodisani eslatgandir desa, sizlar all night degan so'zni tegishib qo'yasizlar. Tepasiga o'tmish deb yozib qo'yasizlar. To'g'ri javobimiz shunda A bo'lar ekan. 29-testni ko'raylikchi. Ya'ni gapni oxiriga e'tibor beringlar. Forget turibdi. Forgetdan keyin yoki to qo'yasizlar yo ing qo'yasizlar. Bu degani A javob bo'lmaydi, D javob bo'lmaydi deganida. Ana endi bu forget fe'lidan keyin bajarilgan harakatmi yoki forget fe'lidan oldin o'tmishdagi bajarilgan harakatmi desa, report degan so'z tegishib report hisobotingga deyapti. Hisobotingga. O'tmishda yozma yoki endi yozma? Endi yozyapti. O'sha yozishni unutib qo'yma deyapti-da. Shuning uchun to'g'ri javobimiz B bo'lar ekan. 30-test. John, you must remember. Must remember, sen eslashing kerak deyapti. O'tmishdagimi yoki endi bajarilgan harakatmi? Tomorrow tegishib qo'yinglar. Endi bajarilgan harakat. Endi bajarilgan harakatimiz to bo'lar ekan. Fetchni ma'nosi olib kel deyapti. Mr. Adamsni aeroportdan olib kel deyapti. Ertaga olib kel. Okay? 31. You will never forget. Gapni oxirida 1985 turibdi. Forget deb ma'no qilamiz, 1985 deb ma'no qo'yamiz. O'tmishdagi voqea hodisaga ing qo'yar ekanmiz. To'g'ri javobimiz A Lona bo'ladi. 32-testga qaranglar. Bu juda oson testlardan bittasi. Did you notice? Notice deb ma'no qilib qo'yasizlar. Notice bu verbs of perception bo'ladi. Verbs of perceptiondan keyin fe'lni ing yoki birinchi formasini qo'yamiz. C javobimiz to'g'ri bo'lar ekan. Birinchi formasi yo'q. To'larni o'chirib tashlaysizlar. Men Telegram kanalida mana shu verbs of perceptionlarni sizlarga tashlab qo'yaman, kuzatib olinglar. Xo'sh, endi 33-testga qaranglar. 33-testda Jane never wore. Jane o'tgan zamonda umuman kiymagan ekan tight jeans. Tight degani tor jeans. Bir razmer kichkina. Ilgari. But now, ana endi hozirga kelib esa she them. It is so stylish. Bu javobda nimasi xato desa, bu javobda customdan oldin to be fe'li tushib qolganligi xato. Am, is, are tushib qolganligi xato. But now deb nima qilib qo'ydilaring-a? Sizlarga savol. But now bo'lsa javoblardan qaysi biri bo'lmaydi? C javobdagi used to wear bo'lmaydi. Chunki C javobdagi used to wear bu o'tgan zamonga ishora qilyapti. O'tgan zamonda kiyardi. Sizlarda ikkita variant bor. Yoki A javobdagi is wear yoki D javobdagi is wearing. A javobda is qo'ygandan keyin wear ing ga o'tib ketish kerak. Shu jihatda xato ketyapti. To'g'ri javobimiz D bo'ladi. E'tiborlaringiz uchun rahmat, hurmatli abituriyentlar. Shu bilan bizda infinitive mavzumiz tugadi. Keyingi ko'rsatuvimizda auxiliary
auxiliary verb modal fe'llarimizni kuzatib boring. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Salomat bo'linglar.